Barchangizga assalomu alaykum. Siz tomosha qilyapsiz Javurdun Uz kanalini. Agarda kanalimizga yangi bo'lsangiz, podpisasi tugmachasini bosib qo'ying. Video reklamamiz yoqsa, like bosing, o'z fikrlaringizni kommentariyada qoldiring. Hozir dunyoning har bir chetida koronavirus, karantin, uyda qoling. Hamma ko'plab insonlar uyda zerikkan, nima qilishni bilmaydi. Ko'pchilik Instagram, Telegram, YouTube, Odnoklassniki tarmoqlarida kuzatib boryapti yangiliklarni. Ko'p gapir o'tirmasdan sizlarga videorolikni boshlaymiz. Bugungi videorolikimizda bloggerlar o'rtasida challenge boshlanib ketdi. Iskandar Makedonskiy sochini yarim oldirgan, soqolini va mo'ylovi hamda soqolini yarim oldirgan holatda challenge boshladi. Bunga ответ qaytardi Oybek Raimberdiyev. O'zi bu challenge'ni birinchi boshlagan Mahmud Murodov. Videorolikni oxirigacha ko'rsangiz, o'zingiz ko'rib guvohi bo'lasiz. Challenge devam etmoqda. Qanunda biz birinchi videomizni boshladik. Koronavirus bir kerchilikdan prosta isiriq tutatib o'tiribsizlar. Короче, bugun biz challenge qilamiz. Bu challenge'imiz barcha o'zbek YouTube'dagi blogerlarga va angliski blogerlarga, ruski blogerlarga, вообще blogger zotiga. Shunaqa ham gap bor-da blogerdagi. Savob shistaga. Xullas, короче, biz bugun challenge qilmoqchimiz. Yarimta kam degan challenge'imizning nomi. Yarimta kam ruschasiga mala polovin, olga buzib emas, mala polovin degan yo'q. Nimadan tashkil qiladi bu bizning challenge'imiz? Hozir biz yarim mo'ylov, yarim soqolli, yarim sochchi olib tashlaymiz. Da, hayron bo'lmanglar, ha, deb bilay, paka isiriq tutaguncha biz videoni boshladik. Tashashga Nurmuhammad aka yordam beradilar. Aslida glavni masterimiz. Tak, shu tayyor bo'lsak? Tayyor, biz boshladik. Tushundingiz-a challenge haqidagisini? Yarim takam. Shu yarim takam, shu pognali. Yarim takam 3 bo'ldik akras. Shu ketdik. Vau! Birinchi sochdan boshlaymiz. Mana kelyapti yana ikkinchi challenge. Varovskoy. Man Iskandar Makedonskiy, heyterlarni onasi Iskiy, Man Iskandar Makedonskiy, strike peshigan onasi Iskiy, Man Iskandar. Вау, достар, все, ярымта кам челлендж өз нәтижесіне жетті. Оказы огромный респект, рахмат, ярымтық төшеді замбасыны. Құлас қалам, достар, бұл челлендж дауым етіші эстафета палкасыны кейінгі блогерлерге тапсырамыз. Ну, один из топовый блогерлерден мысалы үшін Нұралым, Рустам Рахманов, Рустам Рахманов күйдеген зор шықса керек, ярым соқылды шық қозалар. Ассаламу алейкум, ярымызды шулар. Деп, короче, и жамеки блогерлерге, агар қатнашмақшы бұйсаларын, эстафетаны олейла. И Ойби Райенбердиев, мұна қайны остры челленджланы қылы үрарды, лігі қатығышы бұ гүзлан тәйге кіріп. Все, челленджі дауымын күтаман сіладан, дүстлер, біз все, ярымда кәмі бошладик. Мана айзыздар көріп тұрганыңыздек, ярымда кәм челленджіні Искандар Македонский бошлап біборды, блогерлерге тапшады. Bunga ответ ham chiqdi. Iskandar Makedonskiyga ответ Oybek Ramberdiyevdan birinchi bo'lib. Qonunda biz ikkinchi videomizni boshladik. Erkin ekran qarshisiga marhamat. Iskandar Makedonskiy, вот siz xitri xot qildingiz-ku, biz xitri xot qilmaymiz. Kal g'oldirasiz bir tarafni. Siz nima oldirdingiz-da, nima xitri soq? Nima soqolim yo'q, mo'ylovim yo'q. Hozir oldiramiz, ko'rasiz. И aytib qo'yay, mana vizifimni keyin siz qilasiz. Qilolmasangiz 20 ta odamga produkta qilib tarqatib berishingiz kerak. Qilolsangiz respekt. Qilolmasangiz 20 ta odamga Rossiyada, Peterdagi 20 ta qiynalgan odamga siz produkta qilib berasiz. Agar qilsangiz bir bo'ladi. Kelishdi-ya? Bo'ldi. Men vizifni o'zim oldiraman. Ertaga men olishni boshlayman. Xudoni o'zi qo'llasin. Mana va
vada vada İskandar Makedonski mana soch oldirdim. Bugun kechki YouTube'da video chiqadi. Obshi, obdo hammasini ko'rsataman. Ha? Men kela. Ha? Bu qolayapti. Nishona. Geçti. Qotib yotibdi. Instagram'ga o'tmagan, aytdim-ku, va'da berdim. Instagram'ni ko'rsataman. Oldirdim. Yangi prichoska. O'yveraym dedi. Ha, do'stlar, mana qaranglar, Instagram'ga o'tmagan. Mana, mana yotdi. Robert Agarlas. Mana Instagram'ga o'tinglar do'stlar, mana Instagram mana bu yerda. Mana chiqadi mana endi. O'tursanglar qiziq-qiziq videolar bo'ladi. Yoqda qolaveradi aga. Nima? Yoqsa-da. Ha, yoqsa qolaveradi. Shunday qilsa zo'r soch, yoqsa yo'q soch. Qani Iskandar Makedonski, qani? Sartorosh pul berib qo'ying deydi. Mana sizlar videolarni ko'rdingiz, Oybek Rayimberdiyev ham Iskandar Makedonskiga atvetni boshladi. Ana endi 3-chi videolarga keladigan bo'lsak, Mahmud Murodov ham bu challenge'ga qo'shildimi yoki bo'lmasam Mahmud Murodov boshladimi bu challenge'ni, bilmadim. Men Mahmud Murodovning ofitsial saytida 5 kun oldin ko'rgandim. U sochini olgan prosta ko'p gapiraturmayman, videolarni ko'rsangiz o'zingiz guvohi bo'lasiz. Qanunda biz 3-chi videolarimizni boshladik. Mamolatishte. Toy stil. Bomba. А так она её все запасы пою. Mana azizlar ko'rib turganingizdek, videolarimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Challenge davom etmoqda. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, podpisa tugmachasini bosib qo'ying. Videolarimiz yoqsa like bosing. Har doimgidek sizlar bilan javobdan us, xayr, salomat bo'ling.